Jamiyat darajasidagi muhim mavzuga o'tamiz. Alohida e'tibor va katta masshtabda davom etayotgan qoradori 2024 tezkor tadbirlari barcha viloyatlarda o'tkazib kelinmoqda. Ana shunday tadbirlarning birida o'z uyida ko'knor o'simligini saqlab kelayotgan namanganlik shaxs aniqlandi. Qolaversa, Samarqandda ham ana shunday jinoyat fosh etildi. 2024-yil 10-iyun kuni Davlatobod tuman ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'linmasi va huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan qoradori 2024 tadbiri davomida shu tumanda yashovchi fuqaroning uyi ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish davomida yashash xonadoni darvozaxonasining tom qismida jami 115 tup o'tkir hidli, ko'kimtir rangli, quruq holatdagi giyohvand moddaga o'xshash moddalar borligi aniqlandi. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining sudga oid kimyoviy ekspertiza xulosasida tekshirish uchun taqdim etilgan o'simliklar tarkibida OP guruhi alkaloidlari morfin, kodein, tebain saqlovchi va umumiy sof og'irligi 1337 gramga teng bo'lgan ko'knor giyohvandlik o'simligi ekanligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Davlatobod tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276 moddasi 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Giyohvand moddalarning saqlanishi, iste'moli va savdosiga qarshi reyd tadbirlari barcha hududlarda davom etmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad insonlarni ajal og'ustan asrash. Shu o'rinda ota-onalarni ogohlantiramiz. Bugungi kunda giyohvand moddalar va psixotrop tabletkalar turli ko'rinishlarda muomalaga kirib kelmoqda. O'smirlar orasida bunday vositalarni ommalashishini oldini olishda faqat huquqni muhofaza qiluvchi organlar emas, siz ham farzandingizni nazorat qilish orqali o'z hissangizni qo'shing.